يا السلام عليكم. عزيز كراش بلاس ما تعرف. يا الرحمن. Bugun 20 ming so'm qo'shib beradi. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tuman. Prosoga. Salim Xo'jayev, Salim Jo'rayev. Elida qilar ehson kurashimiz. 20 ming so'm qo'shib beradi. Bosh vakavul. Mars. Surxondaryodan yomg'ir polvon. Nurali Bosim. Yakovni ham 150 ming so'm pul bor, dora polvon kurashtiramiz. Amarshidan Chiroqchidan polvonamiz. Amarshidan Tyson polvon, Chiroqchidan Javohir polvon. Mana bu qancha aka? Kiyimiga qarang, mana unda kiyimda kemasin qarang. Alla to ichkaridan ichida kiyimmi? Bo'ldi, hali bo'ldi, tez chiqib chiqar. Bularniki yoshlarniki o'tib ketdi. Shu boshlamaga yana 5 bodan keyin 2 bodan to'lab qilaman. Ne oldu? Sizler kayıttı. 5 lira alırsa 5 lira alırsa. Yazın. Şahzat. Akcuva. Cörevi Moskva. Yeti önünde 150 bin sürpülüm var. Polvan da ot yuvarın yaşıma yattı bakı oldu. Muzaffer. Muzaffer kolu yuvarı. Buyur var. 4 kullarım kaldı. Akalar, iltimos kimni faqatdir? Hoji aka, kurashmaganlarda 3 bar bo'ladi, kurashmaganlar. O'g'it, hoji akadan ruxsat kelma menga, chiq orqa, qayt. Nima bo'ldi rost qilishim? Xalom. Polvon. Voy. Uch bor hojaga jo'natdi. Juva. Ikkovini ham 100 ming so'm pul bor, rost qilishim bilan oldi o'tib turishdi. O'tdi. Ey rost qilishim. Davo, davo, davo ishla. Uch qullarim qoldi, shundan keyin so'rashdim. Shunday qilinglar, boshqalardan olaylik. Ha, boshqalar. Siroj. Chiroqchi. Kamimizni kim? Davut Tamizman. Yeka oyunda 150 so'm pulim bor. Azamat oldi o'tdi. Yana jo'natdi. O'rtalar, Bakov bo'lar, Anvar aka, Nishon bo'l, Hoji aka, oldin kurashgan chiqaring. Voy aka. Ertaga to'y bergan, yetkin kurash beraman. Aka bir yig'son, bir xalta chaqir, bir duo olishmasin. Mana jo'natdim hoji aka. Kurashmaganda, kurashganda kirmas. Qo'llari qoldi, ushla. Kurashmaganda. Yana yosh bola ko'payib ketdi. Ushla, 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 ushla. Ushla. Necheye olsa ajratib qo'ying. Aka qo'lingizda pul berib yuborsangiz bo'laveradi. İşte, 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 işte. Akalar, shu yosh ballarni to'xtatinglar. Ha, olishga, mana, olishga, qanday olish. Yozing. Elbek Buzor Mavlon polvon Yakkabog'da 150 ming so'm pullari bor. O'rta turibsiz. O'rta. Jo'nating 3 par. Yakdagini hammasini nazorat qilingizlar. Muhammad Ali Qamashi Haydar, qayd. Yerani? Yeral polvon Haydardan ekan. 100 ming so'm pullaring bor. Mana shu. So'm bor, o'rta. Qayerda? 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 Kurashmaganlarni chiqaramiz. Kurashmaganlar. Kurashganlar rahmat ayting. Bosgan bo'lsa yiqilgan bo'lsa.
Faqat kurashganlardan O'zbekiston chempioni bo'lgan bo'lsa mayda desdan. Rezultat ko'rsatgan bo'lsa ikki marta kurashtiring. Ikki bor jo'nating. Baxtiyor chiroqchi. Oladik qay. Oladik. 100 ming so'm pul bor, ikkalangan. Ko'rdingiz? Adresni ishib oldim. Adres. Shuniga chiqib boraman. Dilshod chiroqchi. Muhammadal Paxtovatdan 200 ming so'm pullaring bor, o'rtaga moschaga ketgan bakovlarni oldim. Muzaffar oldim. 200 ming. Tayyormi sen kenang? Tayyormi? Kurashmagandan yana 3 bor jo'natildi. Javohir. Javohir bo'lmoq. Ikkalasi 150 ming so'm. Mana bitta sportga ham boshidan tamashaga. Otajon, chiroqchi. Firdavs qarshi. Ikkovining bitta duxovka 50 ming so'm puli bor. O'rtaga turasan. Bitta duxovka. Sohrab. Vasitda. Ruslan Oqchivada. Yekaning bitta mana bu tefal 50 ming so'm puli bor. Yekalan kurashsan davrat oldi. Shaf. Qaysini qilasiz? Hozirgi zo'n bayroq qo'ydim ichiga. Printanim ekanam. Kurash ekalanga. Kurash oxir qo'l ushla ushla. Sha ko'taray. Qaysi ko'tar? Ko'tar o'zini. Buni meniki emas-da. Endi qalvondiki. O'zim sim qartamni ichida. Kurash, kurash. Qaysi? Ulch bitsa yeniga men bilib beraman. Kurash. Qaytib boraman. Qaytib boraman aka. Ha, hozir. Sarga yerdan o'rtadagi boshlanibdi. O'tirib qolib bo'lsa.
Nishozat bosdi ikkita. Birdan. Yo'q, yo'q. Bo'lmadi. Mana o'ringa keldi. Ishlab chiqdi. Olishma, bo'ldi. Hojaga sunating, hojaga. Hojaga endi yana yosh ballarni to'xtating. Yunatik kattaroqdan 3 ball. Jo'nating, hoj aka. 3ta jo'nat o'zingiz. 1 sarkan 50 ming so'm. Yakka bog' chiroqchi. Qizil yaktak chiroqchidan. Yashil yaktak yakka bog'dan. 1 sarkan 50 ming. Soati 1 sarkan 50 ming. Manchilar aylantiri bola tanishtiring mikrofoningizni. Shunday qilib tanishtiring. Keyin 1 sarkan 50 ming so'm. Bunlar deb kurashtirdik, sen ham kurashding, rahmat. Uchovga bo'lib ketding, javob. Qaytay. Hammasi qaytay. Bular hammasi kurashgan bo'lsa, kurashmagan bo'lsa. Kurashmaganlarni kurashtiring. O'tin, mana qa bor. Bor kurashmagan, o'tgin. Kurashmaganlarni qo'shinglar. Kurashmaganlarni qo'shing. Men o'zim aytaman, hoj aka o'sha o'tirib tursin. O'tirib tursin. Uchalasiga. Rahmat shunday to'ylar qilingizda. Kel, jo'natinglar. Ukajon,
Nariyaqa o'tasan, o'n ketasan, boshqa men bir narsa qila olmayman. O't, o't, ukajon. Kurashmagan narsa kurashsa, aka, kurashgan bola kurashmaydi. Kurashmagan narsa qoqdan, Dilshod. Ikkalasini 150 ming so'm pul bor, Rasulxon ishon bo'ladi. Yozing. Muhriddin. Huzur. Javob bo'lgan childan, ikkovining bir sarkka 50 ming so'm pul bor, Rasulxon ishon bo'ladi. O'rtalar, mana shu xursh bo'lgan olmishkanadan O'zbekiston chempioni, Osiyo chempioni. Bir qarsang bo'lsa xursh. Rahmat. Chiroqchidan ekan. Qamashdan Sardor. Ikkovining zoti 100 dollar. 100 dollar o'rta kurashsa. Aka, Osiyo chempioniga men unga sarkayib qo'yman 100 dollar hali ham kam. Bugun lekin uchta kurashasan sen. Shohjahon, shansamiz. Aslida Qizil Yulduz. Ikkovining 200 ming puling bor. Ikkala va Chiroqchidan. O'rta darvoza polvonni olib kurashsan. Zoti 100 dollar mana ikkala polvonniki. Keringlar, rahmat. Kurashmaganlarni chiqaraverasizlar. O'zbekiston chempioni bo'lsa, Qashqadaryo viloyatini 1-chi, 2-chi, 3-chi o'r polvonni ham 2 marta kurashtiramiz. O'rtalar polvonlar ko'p, shuning uchun rezultat ko'rsatgan polvonni 1 marta, 2 marta, 2 marta, 3 marta kurashtiramiz. Aqobir polvon, Chiroqchidan. Ural polvon, Qamashdan. Bir duxovka 50 ming so'm pul bor. Azamat bo'ldi kurashasizlar. Yana jo'nati kurashmagandan hojaga 3 bor. Yerda buramaysiz. Halol. Qopanga bir qarsak bo'lsa. Professorga 50 ming so'm qo'shib berasizlar. Muhammad Ali Paxtobod Ali Polvon qarshidan. Ikkovining 150 ming so'm pullari bor. Yerali aka oldiga o'tasiz. O'rtoqlar mana shu Yerali aka xalqaro toifadagi hakam. Yerali aka ham bir qarsak bo'lsin, bir umr shu yerda yurtdi, xizmatda yurtdi. Yerali aka nasib shunday to'ylar qiling siz ham, to'ylaringizga borib xizmat qiling. Kurashmagandan yana 3 par jo'natinglar. Lekin sen kurashdingda ukajon. Hoj aka, mana shu bola 3-chi marta kurashyapti. Sen kurashmagan bo'lsang boshqa mavzu, 3-chi marta kurashyapti. Kurashmaganlar qolmagan bo'lsa, kurashdimang, kurashmaganlar qolmagan bo'lsa. O'tirib tur. Men nima qilyapman? O'tirib tur dedim. Sanjar polvon vositadan polvonlar o't mana bu yerga kelgin. Kelinglar mana bu yerga. Mahallaning polvonining ruxsati bor 3 tagachki mahallada. Yozuvchi, o'tiring.
to'lqin shu mahallada, Yerali ham shu mahallada. Aytdim. Ikki oyning bitta duxovkang bor, 20 ming so'm puling bor. Mana shu yerda ko'rasiz. Nima bo'ldi bu ikki oyda? Nurka polvonni shogirdi bosdimi? Ey, rahmat kelib. Og'abek, yozing. Og'abek. Og'abek huzordan. Og'abek kimalar? Ikkalangdan bir sarga 100 ming so'm puling bor. Ikkalang o'rta turibsiz. Endi qatartirib, qatartirib jo'natinglar meni oldimga. Boyaga olmuş kilalik chiroqchidan chempion yigitni yana kurashtiringlar. Ular har doim kelmaydi aka to'y. Keling jo'natdik. Yozing, dangaldik. Yakkabog' Ulug'bek qarshi. Yakovning bir sarqa 150 ming so'm puli bor. To'g'ri. Keling. Bir sarqa 150 ming so'm puli bor. Ko'rdim. Yozing, Ro'zimurod qamashi. Sardor Surxondaryo. Yakovning bir sarqa 150 ming so'm pullaring bor. Ikkalang kurashsan. Bakallardan kim? Hozir Yeralpon, Yeralmon oldiga borib turgan, u ikkalasi kurashgandan keyin kurashsin. Yeralmon. Vo mana. Azamat. Bekkinga ikkala azamat bo'ldi. Zalik Obek palvon bosdi. Ha? Endi ro'yxatda katta kurash. Soat nechada? Soat 10 da. Hamma boraveradi. Ertalab oshqa edi. Sardor qamashdi. Bir sarka 100 ming so'm puli bor. Mana bu yoqda. O'g'a to'xtatdi o'kajon aytdimi? O'rta yo'q mana bu yoqda. Jo'natdim yana ikki bor. Ular ham davra ko'rgan, kurashgan. Mana shu to'yda halol, toza, pokiza xizmat qilishimiz kerak. Boyagi sarka olgan polvon. Bu yoqqa keling. Akamni yiqitdi, origa chiqayapman dedi. Keling. Hozir hozir bir minut. Men bo'lmadim. Yozing, boya g'alaba qildi. Jonbek polvon chialdi. Huzordan asli pul. Ikkovining bir qo'chqor 50 ming so'm puli bor. Bir qo'chqor 50 ming so'm. Mana shu o'rta kurashdi. Jo'natdik. Muhriddin Sharsamiz Yakkabog' Jonibek ikkalasining 100 dollar puli bor. 100 dollar. Mana bu Musafar Polvon dollar ko'rinsa. 100 dollar ikkovining. Toston mana aka bir ko'rishyapti nima bilan. Qamarchilik Sardor bor-ku. Shu bilan ikkinchi kurashchi. Qamarchidan Sardor. Oqcho aka. Thank you.
O'rtoqlar, mana shu 70 kilodan 70 kilolik tovoq. Bismillah. Jalol polvon Chiroqchidan. Kecha Boysun bahorda 3-chi o'rinda bo'lgan ekan. Shuning nomiga bitta usta Jasurning nomidan 50 dollar bitta sarkasi bor. 70 kilolik 75 kilolik kidan. 80 kilolik emas. Kim ko'rsin? 50 dollar bir sarkasi bor. Shuna o'tib turasan. Kim chiqsa o'tib turasan. Kim? Kim kurashaman degan javlona? Javlonlar kurashaman deganiki, lekin men hali bu qolib qolim yo'q. Ha, kurashadigan chiqsa bunga yana ustiga qo'shaman. Uzoq tushib turgan javlon. Yechdik. Xurshid polvon, boya qaramaqan polvon 60 kilodan eng yaxshi osiyo chempioni. Xurshid polvon kitobdan. Sherzod Chiroqchi. Ekalayimning bitta tilla sirg'ang bor. 100 ming so'm puling bor, Alloh taolo. Hammasi qonish mavzu. Og'abek vosita doston. Og'abek Maqsud. Ikkinchi g'alabasi. Qamashi. Jamal kitob. Yekoning bir duxovka bir sarkasi bor. Bir duxovka bir sarkasi bor. Omin Alloh. O'rtada ko'rsin. Javohir. Hoja aka, biri o'rtaga ko'paytir. Chetga chiqaring iltimos. O'zi kam qoldiku. Tashqariga chiqaring yonboshga. Yonboshga orqaga. Hammani orqaga oling. Davraga kirib kelyapti. Orqaga o'tinglar. 10 metr. 10 metr orqaga o'tinglar. Endi ukajon. Buhalteriyani oldin sal bo'shatingizlar buhalteriya. Bel bog'ni ushlasin. Bo'lmasa, yechdinglar. Bel bog'li majburiy. Majburiy bel bog'li. Chiqqandan keyin men bu baland ekan, bo'y pas ekan, veskat shunga qarab chiqib kelgan. Shunaqa u qonunni men chiqarganim yo'q. Butun jahon kurash hakamlari mana shu chiqargan qonunda bor u narsa. Mana ko'ryapsizlar, o'sha musobaqa qanday shu tashkillashtirgan bo'lsa kurashlar yaxshi bo'lar. Yozim Ranishir nishon Quvonchbek Chiroqchi. Ekoyingda bir xoligidan 50 ming so'm puling bor. Allohu akbar. Abdurasulxon ishimon oldi o'tdi. Nima bo'ldi bular? Ukajon, men senga hozir bir narsa deyman. On ketmasa, aldamasa bosib bo'lmaydi dedim. Endi men hozir bir narsa deyman. O'tgin o'sha yerda. Anvar. Mana yigit nima narsadir deyapti. Yiqilgan ekan, lekin yiqilganini men kurashtirmayman. O'sha yerga o'tib maslahatlashib olgin ukajon, o'tgin. Kurashmagandan jo'natinglar. Kel, jo'natinglar. Ana shunday qilinglar. O'rtoqlar, Sherbek polvon, Yakkabog'dan. Halol. Sanjar polvon bosdi. Husnidin polvon, Surxondaryodan. Ekoning 100 dollar puli bor. Alloh bir. Yana kan oldi o'tdim. 100 dollar ekoning. Olasizlar, 100 dollar pullar. Alloh yerga tushgan. Surxondaryo, Qashqadaryo. O'rtoqlar, Komsomol tovoq yerda. Hozir yoshlar tovog'i deymizda, endi hozir o'zbek tilida eski paytda komsomolni yoshlar tovog'ini Javlon polvon olib o'tiribdi. Talablar bo'lsa chiqsin. Javlon o'tirib turasan, aylanib turasan. Yana 5 minut kutaman, agar chiqmasa zotingni beraman. Kim bo'lganing?
Mangi verdi. Ohunda Muhammad Dost. Yakkavoda. Yakkavoda'nın 300 bin son pullarım var. On, Allah-u Akbar. Orta ve azamat dolu ötesinde. Azamat dolu. Bahadır kel. Bahadır ana. Kel yakar. Ortalar. Bana tavakta Cavlan Polvan abidi. Bahadır çıkıp geldi. Yekalasını zuatı. Kamsamal tavak. Yendi içtik. Yendi. Adraslı Han Yeşenbağ. Meni oldimga kelasiz, o'sha yerga davrat shu tarafga o'tinglar. Abdurasxon Ishonboy keling. To'g'risi men tanimagan anomga bir anaq qilmang, bir maslahat olib turmasam bo'lmaydi. Abdurasxon Ishonboy, davrat shu tarafga o'ting. O'sha. Geçtik. Buralarda. Ortalar. Bitti rayonda oluşmayın. Boştu rayonda. Yok. Boştu rayonda girsin. Yeşil. Tavuk olun. Öldümez. Boşta tüman oluşardı. Tavuk. Ama gelin çıkın. Boşta hadi güneşler. Boşta işin olmuyor. Cavaz kurulunda. Yeşil. Geçtik. Cavran Polvan 70 kiloden 50 dolar bir sarka koygandı. Bahadır kili yaptı. Yıkanı 50 dolar bekar. 100 dolar bir sarkası var. 100 dolar bir sarkası var. Ortaya kuruşasını koyun. Bahadır Yakkama Cavran Çırakçı 100 dolar bir sarkası var. Ortaya kuruşası utkin. Amin Allah'a kur. Yaktan kildim. Almaştırıp gelin. Yok. Tamam. Yok. Tamam. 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 Kıraş masa uygunu geri var. Evet hocam, macbur da çıkarmak önemli yok. Bu mesaj geri var. Kıçağlaştır hep de. Çıkakçı ve yakta bak. Bu oldu madem. Şirbek Balvan bastı. Evet, kendini kime yaptı dedi. Ne kadar oturalım bir saat dedi. Дай вытик, краш-то. Ахачан, Нишан, Шахрах, кто-то. И говорим, включи за мейсон пулярин бор, а за мактоды вытик. Ахват, то, что я пайты, ёпса, хочется, хочется, халал. Захват, то, что я пайты, хуйни бор, ерей ватнаги, хочется, халал. Surxondaryo elik sizni balani sop qilib kelishdi 100 dollar. Polvon xotin qarorga erishdi. Mana chiqadigan bo'lsa orqasiga Sherbek a. Sherbek polvon otaga rahmat. Kelsin mana Surxondaryo polvonni olib o'tgani. Kelib. O'rtalar 90 kilo 100 kilolik polvonlar davraga chiqinglar. Tavoqqa deb qarab o'tirmanglar. Keyni bormanglar burda. O'g'lik mahallada aslidir. Kel, polvon, buyoqqa keling. Polvon, g'alabaqa, Sherbek, men oldim keling. Men oldim keling. Aslidir. Ikkovingni ham 200 ming so'm puling bor, o'rtab turasiz. O'rtalar Sherbek polvon g'alaba qildi. Ikrom keldi. Endi ukajon bunda. Origa keldi. Men lekin seni majburlab kurashtira olmayman. Kurashaman desak, kurash. Majburlab, ha? Yo tam ne ha doğru bir yere kini piyetin çeyin nasıl bulur abi? Ha? Ya kini mi vakti mi yok acaba? Tek taraf mı?
olishmayman deyapti bir narsa deyman. Majburlab hech kimni olishtirolmaymiz. Ikrom o'tib yaqa. O't suvga. O't keyinib ikrom hamma o'tgin mana bu. Surxondaryodan kelgan polvonlar, Samarqanddan kelgan polvonlar, Buxorodan, Toshkentdan kelgan polvonlar o'tinglar mana bu yerda. Kelinglar. O't kurashaman deyman. Ne oldu? Çoğun polvon hala yakıldı. Bir kaysak olsa. Bu hazır gelin rahmet. Dünya turunca turunca. Dengelbek. Dengelbek. Yakka bu. Kuançbek. Vasıpta. İkalasın zuatı. $50 var. Dilmurat Usta'nın ağından $50 pul var iken. İkalen. Yakka bir yakka. Bana bir yakka. Bana bir yakka. Olan kel, olan kel deyip. Yende ikonu kuraştıraman. Ortalar, özümüz tuman tuman kuraştırmayınız deyip. Kuraştırmayınız deyip, kuraştırmasınız deyip gerek. Boşta böyle çıkmak için, yolun kolun bitti, araba kıldı. Oraya kere yaptı. Akabur çalışır, ikonu. Halkon Cüreyh doğumdan 1 milyon son pulu var. Omit Allah'a kadar. Tavuklarını koyma. Araya çıkıp gelinler. Tavuk olmalı. Cevahir. Kulka. Cura. Şiral polvon. Gel dostum. Ey rahmet. Fazlı polvon gelin. Joraki, Joracım kel. Kamal kelinler. Kelinler oturunlar kan. Şeral polvon, Jalol polvon. Kelinler hammalar. Surxondaryodan kelgan polvonlar, Samarqand polvonlari. Kelinglar. Dostan ya. Davra geçip, Cevahir, Mirjalol. Balkim bitti yantan ismini aitmeyi etkendir ben kelinler. Çıkıp. Surxondaryoning polvonlari. Arslan Tojiyev. Kelinglar. Ey malade, Jasur Ikrom, kel. Ey rahmat. Anvarjon, Jalilxon, ana yosh polvonlarni bir chaqiringizlar. Katta rahmat. Mikrofonim ishlaydi. Lekin polvonga rahmat. O'rtoqlar, mana shu polvonlarga bir qarsak bo'lsin. Ey rahmat. Mana shu polvonlar O'zbekistonda or nomisi hammasi. O'zimizni polvonlar, ukalar. Endi tovoqni qo'yib boshlaymiz. Tavakta tartı ve kadar. Geçtiğinizler, hama polvon şuna karab çıkınlar. Tartı ve tavakta koyaman, 15 minut, 20 minut kuraşaslar, kuraşken de bozcol masaları kucaklaşaslar, 3 martta geçki. 3 martta geçki kucaklaşken de bozcol masaları, onda acıratı koyaman. Bu konun Özbekçi de Borkon. Şuna karab çıkınlar. Sen mene vesim kattaydı, kolum mündaydım demez. Kureş macbur yemez. Şuna razı olsa çıkıp kureş aldı. Bu mesela iltimassızlardan biz diyem kapakmayınlar. Bakavlılar diyem, muhluslar diyem. Kim şuna razı olsa bana bir yerge tavaka çatı takın. Kuraşağıdaki. Roz olsalar, kimlerin
standart formada bo'ladi. Standart formada. Bo'lmas kel. O'rtoqlar, birinchi tovoq olib keling menga. Birinchi tovoq. Birinchi tovoqni olishaman deganing mana bu yerga chiqib kel. Men oldimga kelgin. Birinchi tovoqni bergin. Xo'p, o'tirsin, o'tirsin, men chaqiryapman lekin. Chiroqchidan ha? To'g'rimi? Ha? Asror shu kecha kunduzda, kecha bo'lgan Eronda mana shu Pahlavon Mahmudni ikkinchi o'rinda olib keldi. O'zbekiston chempionatida kecha ikkinchi o'rinda oldi. Men o'ylaymanki, hozir shu birinchi tovoqqa haqi bor. Asror polvon Chiroqchidan. Birinchi tovoqqa chiqaman desa, qaysi boshqa tumandan bo'lsa kelinglar. Asrorga. Azizdin, Javohir, Javohir kel. O'rtoqlar. Birinchi tovoq. Asrorga. Chiroqdan, Javohir polvon G'uzordan. Eshitdingizlar. Birinchi tovoqni yozing. Javohir polvon G'uzor, Asror polvon Chiroqchidan. Bir tuya, bir qo'chqor $100 bor. Allohu akbar. Rahmat. Do'stlar, kel bu yoqqa. O'tir. Jo'rat. Ikkinchi tovoq. Kasbi. Bir tuya $100. Allohu akbar. Uchinchi tovoq. Fazliddin keling. Fazliddin qochadigan keldi. Sol. Kurashuvar. Olmayman dedi. Shuning uchun majburlayapman. Fazliga shunga rozi bo'lgan kelsin. Jalol, Vesing ekovini gavdangan mos. Qaragin, majbur emas. Fazliga haydaymi kelinglar. Yashonboy taklif bilan. Eron aka, taklif. Jalol. Jalol. Kitob. Keling bo'l. Majburiy emas. Faqat birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi tovoqlar oxirida olishadi. Hali olishmaydi. 20 minutdan keyin olishadi. Fazliddinga kurashaman degandan kelinglar. Jalol kel. Sarvar polvon Chiroqchidan, Jalol polvon Kosondan. Kosona? Bir ot 500 ming so'm. Aka, men tovoqqa deb keldim ko'chib. Tovoqqa chiqadi. Mana bir ot 500 ming so'm. Omin Alloh akbar. O'sha aytgan gap. Omading bersin. 5-chi tovoq top keling. Kamol polvon keling, Jasur polvon keling. 5-chi tovoq. 5-chi tovoq. Kamol polvon Qashqadaryo, Jalol Surxondaryo. Jasur polvon Surxondaryo. Jalol polvon. Jasur polvon Qashqadaryo, Jasur polvon Surxondaryo. Ikkovining bir televizor $100 bor. Bir televizor 500 ming bor ekan. Alloh akbar. Ket. Mana opa, opalarda Jasur. Polvon qarshi G'uzor. Sen yerda propiskang baribir asli G'uzor. Javob bering G'uzor. Ikkovini zotni 6-chi tovoqni bering. Bir qo'chqor yozing. Bitta tovoqqa $100 ekan, Alloh akbar. Endi bir oz. Endi hammasini qo'shaman. Ukajon, hammang bir o'tir. Tayyor bo'lmaydi. O'tir, hammang o'tir. Kel. Kel yo'q. Anvar, Anvara, qayerdan?
Chiroqchidan Anvar, Elmurod, Dehqonov. Shohjahon olishtiraman ko'chasi. Jizzaxdan kelganmizda qo'ying. Yo'q. Hozir oq bo'lsa Bakov o'tirib turib Altmos. O'tirib hatma. Hamma o'tirsin deb bundan ham Elmurod. Dehqon. Bir duxovka 100 dollar omon Alloh qilsin. Tezroq kelib chiqib. Ozod. Qara, chizlar. O'zimiz chaqirdik. Ramichi, Mana ular. Yozing. Yozing. O'lmas, qarshi. Ozod, chiroqchi. Tovoq bitta zot bering. $100 var ki lan Allah'ım. Şu an ki. Bulmaz. Uzanıyla tutsun. Kürüş etkinli biraz. Yende Kaşkadır'ı alır ki. Şu an hocam cızla. Kaşkadır'ı kir. Yazın. Hakim. Çırakçı. Şahcahan. Cızla. İlk oyunu $100 var. Allah'ım. Oğlum. İkram mı? Gel İkram. Surhan Derya. Beykul Kaşkadır ya. Ne mi zor? $100 Oh no Allah. Bars ki. Şuna kadar sen. Bars çakır Bars'ta. Yendi. Ki kan senin bu kocan. Yeni koyana otup tırsın. Rozi kara. Bir oturup oynarlar Fatih'ten mi? Şahruh, Huzar, Oğlum, Çırakçı. $100 var. Oğlum Allah'ım var. Yeni ki. Yeni de kurç diyor. Yeni de ne yapacak ki orayla? Ne bir şey kan? Yeni de. Ahrıdın. Kamaşı. Kulaçbek, Masud, Yekon'un bitti tırla sırra, 200 misun pul var. Tırla sırra vardı menimce. Bitti tırla sırra, 200 misun pul var. Yekalasiga, ötik, ve o şey tarafka. Birden kuraş doğum eti uğradı. Yakta kim gelirsen, yani Yekon'un ki. Abdurazak, Kayr, Kökdere, Zakir, Kosan, ne mi zotlarım var? $100 Var mı? Bir tutaydı. Yaz. Abdurazak. Zakir. İkilasının zatı. Normite tokasının namından $100 eken. Doğru ayıp. İkilası yerleke karayız. Oğlum tiz. Mekmasın. Kalkıla gelin ben. Kalkıla gelin ben. Kedi kedi. İko kedi. Geçtik. O'rtoqlar, mana eng chiroyli kurashadigan Ilhom Polvon Samarqanddan. Dilxush Qashqadaryodan. Zot. Zot. Yekoniki ham $100 Ahmad akani. Ahmet aka prokuror nomida. Akaga ham bir qarsak bo'lsa, nasib to'ylaringizga xizmat qilsin. Ekoning $100 ekan. Rasmoni shimon. Ekoning rasmoni shimon oldik. Murod Polvon Dehqonoboddan, Anvar Polvon Chiroqchidan edi. Ekalasining $100 vardı. Aka ekalasi bir duxovka $100 ekan. Makonlarimizdan. Davron. Eron aka siz qancha qilyapsiz? Bas buni narxiga. Bo'ldi, bu ekalasiga qarang bo'lsa. Bunu doğru, bana onu yıkılasak. Bağırsın hekim yerelik ası var. Yürek ürüttü, Samdullah Polvan. Yakke Bağdan. Rozumurat Polvan Kamaş'tan. Sarkaların var mı? Koçkar. Bir sarka 200 bin su pulu var. Bir sarka 200 bin su, bana şu rekilasını yıkıllar.
Qashqadaryolar hayrat qilyapsa, bakovlar, aylanish degan narsa yo'q. Qashqadaryo sa. Kurashaman deganing o't. Kel, Mirjon nima edi? Mirjonov bilan olishaman deganing, kel. Kel. Yo, seni olishtirmayman. Men senga olishdi, 3 ta bola keldi. Davrani hurmatini qilmay chiqib ketding. Bugungi davraga o'kajon kirma. Bu davrada o'tirganlar senga u maymon og'a emas, bu hammasi xudoni bir nazar tushgan odamlar. Mirjonov bilan olishaman degani kel. Javlon qani javlon? Olishmaydimi? Ar rahmat. Kel. Kel ekran. Ar rahmat. Shohrux polvon Kosondan, Mirjamol polvon Chiroqchidan. Mirjon, ayting. Mana shu tarafga bobolarni oldi chiroyli qilib kurashasizlar. 100 dollar bor ekan ikkovingizga. Davron kim kurashtiradi? Rastakan nomi 100 dollar ekan shu taraf kurashtirgan. Ey, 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 Davron! Va Davron! Davron, mana bu yoqqa kurashdim. Mana bu yoqqa kurashdir dedi. Endi mana bu yoqqa kelasizlar. Kel. Kel. O'rtoqlar, yana olib kelinglar to'g'ri. O'rtoqlar, olib Qashqadaryo, Sardor Surxondaryo. Noruz akan nomidan 100 dollar bor ekan. Mana ikkalasiga kurashtiradi. Jonqur aka. Do'y kelib kurashtiravering. Ha, Jonqur aka. Ilhom polvon g'alaba rasmxona chamot bo'lsin. Ilhom polvonga bir qarsak bo'lsa, Samarqanddan 100 dollar zotim bering. Beriyor bu yoqqa, ey muzaf. Bu yoqqa beriyor. Javlon keldingmi Ilhom? Ilhom zotni olasan keladi. Endi ozgina orqaroq chaqiring, hozir qarang, Anvar, Anvar aka. Ozgina orqa chaqiring, 4 par bor hozir kurashtiraman. 4 par deb kurashtiraman. Mirjonov kel bu yoqqa, Javlon kel. Ulxonjon origa kelyapti, Javlon kel. Kurashaman desang kurashtiram, kel ekan. Ha? Endi meniki so'rash. Majburlashamas. Kurashaman desang kurashgin, bu davra. Ulxon qaysi birini kurashsin? Ket. Javlonjon men origa chiqyapti. Marter Qashqadaryodan ikkovga Toshmat Hojivon nomidan 100 dollar bor. Amin, Alloh akbar. Ikkalang ham kurashsan hozir bu yoqqa kel. Ilhom. Hozir, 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 hozir. Hozir men ham chaqiraman. Shu yerga bugun chaqirish uchun kelganman, gapirish uchun kelganman. Ilhom kel. Zotingni ber. Muzaffar ikkalasining yo'q, ikkovini kurashtirib turing, u kelganda so'ng yana kurashtiramiz. Menga berasiz. Ikkovining 100 dollar bor, mana shuni kurashsin. Mana burchakam, o'rtoqlar, har bir ko'lsada odam bor. Va davramiz kengish, aylanish degan narsani to'xtatinglar. Mana 100 dollar Muzaffar ikkalasiniki. Qolganlar endi hozir 2 minutda Anvarjon to'xtatib tursin, 2 minut. Kurashib tirlang, tirlang aka, tir toping. Tir toping menga. Tir toping Anvar aka, meni oldimga olib kelmang. Bergan bilan e'lon qildingizmi?
O'rtoqlar, mana shu isming Qodir Ishonboy bilan kurashaman degandan keyin bitta chiroyli zotim bor. Ey rahmat. Polvon g'alaba qildi, bir qarsak bo'lsin zotini beringlar. Qodir Xo'ja, Alvar aka, Qodir Xo'ja ushlab turing, kim chiqsa chiqsin. Ana mosma ikkalasi, kel. Polvon g'alaba qildi, zoti berilsin. Kelinglar aka. Bo'ldi, kel ikkalang. Keling, kelinglar. Endi bugun zahvat uzmaysan-da, hujum qilasan. Bukajon, zahvat uzishlarni to'xtatasan. Hozir bitta yo'lini beraman. Bunday bakovlar. Asadbek, Sharsabiz. Kim? Qodir Xo'ja ko'kdaladi. Nima qaringiz bor? Mana. Kimdi? Omad Sud. Omad suv zavodini nomidan 100 dollar aka yekalasiga qolimbo qarasiz shu yutkazib. 100 dollar Omad suv non oldi. O'tinglar. Yo'q. Ne qil polvon Qashqadaryodandi, zoti yozilgan. Nima? 100 dollarga chekni kimga berdik bilmayman. Shunda yozilganmi? Ekran meni qil. Ekran meni qil. Yozilgan ekanlar. 100 dollar bor, Muzaffar polvon davraga olishtirasiz. Qarachini, buni kurash bo'ladi. Undan keyin Faxriy polvonlarni chaqiramiz, to'y egalarini chaqirib bitta duo qilamiz. Duo qilganlar kel. Duo qilamizlar ekular. Birinchi tovoq, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi tovoq to'xtab turadi. Qolgan hamma kelib kurashadi duo qilganlar. Buxteriyani oldidan qochinglarda. Abdurazoq Ko'k, qarang bir daftaringizga. Zokir kosonga nima zot qo'yilgan? 100 dollar bor ekalasini, ekalasi kurashadi. Yeral aka, o'sha yerga o'tasiz. O'rtaga yeral aka ikkovsiz. Va o'rtalar bizni bakovlarga ham bir qarsak bo'lsin. Shular jon kuydiryapti. Va alaykum assalom. Aha. O'rtoqlar, 9 may va xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Sovuqqiron Amir Temur bobomizning 688 yilligiga bag'ishlab yig'ma yig'son kurashga barcha polvonlarni va kurash muxlislarini taklif qilamiz. Kurash soat 12:00 da Yakkabog' tumani markaziy stadionida boshlanadi. 9 may 24-chi yil 12-chi soat 12:00. Ertaga o'rtalar Yakkabog' tumanida Amir Temur Sovuqqiron bobomiz uchun xotirasi uchun bitta ihson to'y bo'layotgan ekan. Polvonlar o'taveradi. Kimni ihsonga xohishi bo'lsa, qilaveradi. Katta rahmat tashkilotchilariga. Bitta e'lonim bor deyapti. Bitta e'lon qilasiz. Assalomu alaykum, hurmatli kurash muxlislari, polvonlar. Shu yerda qarab turgan, kurashni hurmat qilib kelgan hamma aziz mehmonlar. Birinchi masala shu to'yga shu kurashga to'yma, xayr ihsonmi, nimaligini uncha bilmayman. Men ham So'lquduqdan. Shu to'yizlar, polvonlar nomidan, o'zim nomidan chin yurakdan tabriklayman. To'y egalari, og'aylar, doim xonadonlarimizda shunday yaxshi kayfiyat, shunday to'ylar bo'lsin. Hamisha boshlarimiz to'ylar ajramasin. Endi jo'ralar, ikkita to'y bor. Ertaga 11 may kuni Vashqot Mirzotub qishlog'ida yig'im ko'kkari bor, yig'ma kurash bor. Xo'sh, Mirzotub Siroj polvon boshlig'ida mashhur insonimiz, tadbirkor tashabbuschi yigitimiz shu inson boshlig'ida o'tadi. Toydan, tuyadan, avtomobildan, dollardan, ormonda qamasi olasan,
Saat 9'dan 12 geçe yaşlarda, 12'den git geçe kattelerge. Ezikam 12'de şarsanızga barasan. Çınarlı mı? Yıkanasam, minge bilmeydi cüreler. Silerge bir adım. Şu bugün çarşamı da bodurdağı toytiyanı, hukkızda zoruna siler için aldı. Şunun için siz azizlerde yıkı duyga, bakavuller namıdan, tuyugeler namıdan, hammalarınızı takip bulamız. Rahmet bakavul bu, işinizde aman. Çıra ilanmar yapsız, işinizde aman, anamalı bakavulleri. Şunun kuruşturucu şey yapar. Doyum, bu ne duyuları, reyan duyuları, kerefse Toşkin'deki duyuları hep bakavul bulun. Katta rahmet, hiç narsa bugün yok. Katta rahmet akacan, dünya turgunca turin. O'rtoqlar, kurashimiz davom etaveradi. Turniyalarning 60 yoshdan oshgan faxriy polvonlarga o'zining atagan chiroyli zoti bor. Chiroyli zoti bor. 60 yoshdan oshgan bo'lsin. Pasporti o'zi bilan bo'lsin. Rangi ham iloji bo'lsa, sori bo'lsa juda ham yaxshi. Ko'p bola qora bo'lmasin. Bir qarsak bo'lsin 60 yoshdan oshganlarga. Kitaptan şarap polvon, mahmaz çolar gibi. Rahmet. Şimdi mahmaz polvon şu yeki aksakal polvonu bir alıştırsak. Ne var sizler? Abdurraştaki? Yekonni olishtirsak, lekin men bitta narsa olishtirishga olishtiramanda yekonni xotindan borib ruxsatnoma olib kelish kerakmi oldin? Ruxsatnoma bormi? Abdurashid aka, Mamaz polvon akalar ikkita polvonga zot qo'yamiz. Asli shu yerlik ko'chib ketib endi yana qaytib keldi shu yurtga. Bir qarsak bo'lsa Sashkovoga. Kecha veteranlar bo'lganda ham respublika chempionatida ham birinchi o'rinda olgan. Sashka aka asli shu yerda Buxoroda kecha oldi. Chiroqchidan. Sharof polvon kitobdan. Yekovlaringa to'y egasining og'aylar Navruz nomidan boshlanishi 100 dollar. Amin Alloh akbar. Yangadan isparabga olib kelmagan bo'lsalari kechqurun Abdurashid aka sog'-salomat olib borib qo'yasiz o'z Yekovga. Mayli rahmat. Abdurashid bo shogirdlaringiz bosh bo'lib turasiz, hozir oqsoqollar yig'ilib tursangiz anaqlar kurash davom ettiray. Kurash davom etadi. Hozirdan kurash davom etadi. Kurash o'rtoqlar G'uzordan Shohruh polvon, Chiroqchidan Olim polvon ikkalasi zoti 100 dollar edi. Ikkovga azamat qaraysiz mana. Halol chiroyli qilib mana o'rtaga kurashadi. Aytgan gapimiz o'shanday qilib olib ketaveringizlar akalar. Yozing. Yozing Jonibek. Yakkaba. Yorqin Beshkin. Zotlaringni aytinglar, zot. Ana qilinmaganmi, zot qo'yilmaganmi? Mahmudov Akram aka sudyaning nomidan 100 dollar ekan ikkovga. Ekonomiz hep kollik kıladı hazır. Niye? Er rahmet. Polvan ne oldu azamet? Halal oğlum polvanın ki halal oldu. Gel Sardo. Bunlar. Mağres Yakkabo İslam Çırakçı İkalasını zaptı Kanı Çek Aytarsız Aka Ortalar Havrile Polvan Samarkan Mağlan Polvan Kaşkadaryo İkalanın Bir koçkar 100 milyon pulu var. Bir koçkar 100 milyon. Yerelekan oldu ötap. Yerelekan sizde ne çapa? İki de mi? Bu nasıl ortak kıraştırağız? Pulun, bunlar da. Ortak kıraştırağız. Koy bağış diyen narsa yok. Kıraş doğum etadı.
aylanış yok, aylanış. Mircalo, aylanış yok. Doğru. Aylanış tuhtatik, aylanmaz. Aykırı, çurlaftı mı? Çırakçı, kalkama. Çırakçı, kalkama. Halkamatta katta kuras. Onda, onda. Onda. Soğut onda, hamma poluna. Çırakçı, halkamatta. Kalkama, kalkama. Halkamatta. Soğut onda eken kuras. Aylanış yok, hey, aylanış yok. Tuhtat, tuhtat. Aylanış ne genlerse? Yok. Saşka Pavlov bilan ikkalasi bu yoqqa keling. Ra Andrashta aka. Zotnovki pensiya daglardi. Saşka Pavlov bilan akamiz Andrashta aka yekovga bakol siz mana bu yerga keling. Zotnovki yekovniki 100 dollar dedi. Mana o'rtaga. Keling qani Saşka bova. O'rtalar mana ikkita pensionerga 3 marta jahon chempioni. Kurash akademiyaga. Kurashni mana oxirgi payt qayta 91-yildan keyin qayta tug'ildi. O'rtada bir ozgina kam bo'lib, u bo'lib boshlagandan keyin mana shu Komil Yusupov boshchiligida mana shu Adrash bova kurashga qancha xizmat qilgan. Mana shu Adrash bova bir qarsak bo'lsin. Kurash akademigi 3 marta jahon chempioni. Ikkita pensioner emas, ular pensiyaga hali chiqmaydi. Yekoni halol chiroyli kurashtirasiz. Qaysi bo'lganmisiz siz ortini olib berasiz. Katta rabat Saşka va Yekov. Balon g'alaba qasan bosdi. Ona kerakda. Ker kendi. To'xta. Yekalaringiz zoti aka. İslam çırakçı, 500 misli kogaktaki İslam balon çırakçıdan, yani Kaşkadar'ya 700 misli pul var ikrar. Yaşil yaktık, yakka bak. Bars balon. Surxondaryodan Jasur Polvon. Kaşkadar'dan Jalol Polvon. İkalasının zotu. Bir televizör 500 bin su pulu var ekan. Bir televizör 500 bin su pulu var ekan. İkalan rastlı işe muan oldu ütasla. Surxondaryo Qashqadaryo polini ikalası. Amin Allah'a kuran ikalanın polini diyorsun. Hakim. Mirjalol. Ke, Mirjalol. Meni oldim beki. Yine bir şey.
Hatta kurası, hatta da uzun. Kalle. Hey. Oldu şu aşk herhalde. Şuna bunu yaptım mı? Ortalar, bakanlar, ihtiyat bölümler. Alın. Ortasıya rahmet. Oo, Celal bastı çıktı tabi Celal. Rahmet Polvan. Cansur Polvan sizge hem rahmet. İkellerizge. Polvan'ın zatını verin. Çırakçıdan Kaşkadarya'dan Kaşkadarya hakim balo. Zaten Şahjahan balo. Bir duhafka Celal Sardor Polvan Kaşkadarya Çırakçı Celal Polvan huzur. İlk olan bir... Yolda 339 yana kaysa şu bitti maşın iki tersi hem sen çetere kalsın diye tür maşın çıkıp getirme etken eken. Asasi Joy'a kelamız. Aksakal polonlar çakramız. Bir yıl adım tuğda bu kapaydı bir dualamız. Tavuk polonların tergenliğini kurup dursun. Aylanıştı toktatınlar. Aylanmay 15-20 minut kuraştırınlar. Bundan keyif kucaklar. Şirve kuraştırın, bana şirve. İlk önce ayetken hama gap, hama kanun sizlerge bir nasa deyip ayet bulmak. Bana şirve kuraştırın. Haşıdan ölmez balvan. Çırakçıdan azat balvan. Hey, bu tablo kurastır bir niçin yapmış? Var bir koşar. Gayret kurastır yiğitler. Çabuk tekrar kuzu, kuzu. Priyomga oğan payte, koyum yuvarsa bossa halal. Koyum yuvarmaysan, yutmaysan. Çırakçı'da ne bileyim, kayda mı? Tanımıyor ki
g'ayrat qilingizlar. Taq qo'yib yubordi bugun boshqa demanglar. Ukalar bugun mana shu to'y yegari tadbir yegari aytyapti. Hamma qo'yilgan zotni olsin deyapti. Aka quchoqlashtiring deyapti. Olib ketsin zotni deyapti. Olib ketinglar. Mikrofonning yaxshisini baqalam. Qo'yib yubor, qo'yib yubor. Bakol bolalar, qarangizlar. Halol haromga qarangizlar akalar. O'g'il savobi shu to'yda o'rtadagi hakamlar siz bilan bizga. Nechiya bo'lgan bo'lsa akajon ajratib qo'ying. Katta rahmat ekalasiga ham ertangi to'yga kurashadi. Katta rahmat og'jon. Boshlaring to'ydan chiqmasin. Sizlar ham shunday to'ylar beribsizlar. Endi kurash davom etaveradi. Davradagi polvonlar, tovoq polvonlar davraga chiqib keladi bu yoqqa. Ergash aka, to'y egalarini, tadbir egalarini olib kelasiz. Halol. Malades, polvonga rahmat. Abdurasulxon Ishimbo, men oldimga bir keling. Davranjon zotni bering, u tarafga qaraysiz. Abdurasulxon Ishimbo, oqsoqol. Oxiratlari obod bo'lsin. O'kishidan keyingi avlodlar akamizni mana shunday yerga qilgan mehnatlarini nasib qilsa, yerga qoldirmay, bu kishining davomchilari bo'lsin. Nasib qilsa, elimizga mana shunday to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Hammamiz polvonlar ham aylanish to'xtatsa aylanish. Aylanma. Omadini bersin. Hammalaringizga katta rahmat. Mana shu xonadonni hurmat qilib kelganlaringiz uchun. Sherali polvon, Marka polvon bordi. Sherdan kelsa polvon chaqirib olaveraman, kelib. Aytganlar darvozadan chiqingizlar, iltimos sizlardan. Mana shunda kelyapman, marhamat. Katta bog' qo'ng'in polvon. Isoq Ahmedov bormi Chiroqchida? Qani, Faxriddin polvon bormi? Yakkabog'dan Faxriddin polvon. Shodmon polvon Ahmedov. Isoq Ahmedov. Erkin polvon. Mashi Maska safozi deb aytilayni oldim. Keyin Salim Jo'ray bo'lib ketdi. Juda ham ko'p polvonlarimiz bo'lgan, eski polvonlarimiz. Berdim. Men davroni aylanib chiqdim. Agar ko'rmay qolgan bo'lsam, ustoz bo'lar. Marhamat, ham ehsoni bo'lgan bir mas bor ekan. Savobati bor ekan, kelingizlar. Ahmad aka. Oldinda ishlagan Ahmad akamiz. Kelingizlar. Muhammadi polvon bormi? Palmadan. G'allachidan Muhammadi polvon kelganmi? Bir tun aptindir. Tunni beraman. Tunni beraman. Bir tun apt. Hamdan polvon. Hamdan polvon keling. Keling Hamdan polvon. Shoberdi polvonning otasi. Polvonlarni nima qilib tarbiyalab qo'yganligin siz ham aka bir vaqtlar ot ustiga davr qozongan. Keling, keling, keling. Hurmatli mehmonlar, hurmatli aziz polvonlarimiz, olamga xush kelibsizlar hammalaringiz. Rahmatli mana shu Abdulla akamizni ruhi juda ham bugun mana ko'rib turibdi.
qanday kurashganini ham chiroyli bir kurash qo'ydi. O'zini vazni kichkina bo'ldi ham birinchi tovga chiqdi. Sudda yaxshi bo'lmoqchi. Maqtiga formali asmalamiz. Chukchi hamlab qo'yaptimi? Chukchiyatim mana hozir bo'lgan yigitlar ham yaxshi bir yigit bo'lsin. Doimo chalashib yaxshi kunlar bo'lyapti. Shu tadbirlar ham yaxshi bo'lsin. Jahon chempionlari chiqsin. Partiyada Hayda, katta rahmat. Abdurashqov. Qasasi olib qo'yamiz ey. Assalomu alaykum aziz polvonlar, shogirdlar, turishib tashvasin degan tashvaschilar. Bilmaydi. Bobolarimiz aytardi. Podsho odil, boylar safiy, farzandlar qobil bo'lsa, mana shunday yil obod bo'ladi derdi-da. Bugun mana shu uchalas ko'zning muhiti, ma'naviyati, faoliyati mana shu davrada ko'rinib turibdi. Abdulla shogirdimizni men yaxshi bilaman. Kurashlarda chiroyli kurashdi, chiroyli yiqildi, chiroyli yiqitdi, o'zidan iz qoldirdi. Parvardigorim mana shunday farzandlar qabul qilgan etgan ekan. Parvardigorim mana shu farzandlari buyuk yurtimizni shonini, bayrog'ini ko'taradigan insonlar bo'lsin. Mana shu bugun shu davrada gapirgan gaplar hammasi shu xonadon uchun bo'lsin. Abdullajonni umrini farzandlariga, nevaralariga bersin Parvardigor. Hammamiz mana shu qudratli davlatda, qudratli yurtda yashayapmiz. Shodlik kunlarimiz, xudoyo xudovonda bugundan-da ziyoda bo'lsin. Nasib bo'lsa kurashimiz Olimpiyada chiqib, mana shu xonadondan Abdullajonni nevaralari, Irgatjonni o'g'illari, farzandlari chiqishini Allohdan so'rayman. Sizlarga mana shunday bugun chiroyli go'zal o'tdi. Chiroyli bir ajoyib anjuman o'tdi. Mana shu hakamlarga xususan bosh hakamga men o'zimni nomimdan sochimdan bugun musobaqalarda ko'rgan bo'lsam mana shu shunday bugungidek go'zal tinch ochilishda o'tganini juda kam ko'rganman. Rahmat, rahmat sizlarga, hammalariga rahmat. Nasib bo'lsa mana shu qo'lda, mana shu go'zal yurtda, mana shu qishloqdan men aytgan olimpiya chempionlari, jahon osiyo chempionlari chiqishini Allohdan so'raymiz. Parvardigor Abdulla shogirdimizni ruhlari shod, qabrlari munavvar bo'lsin. Parvardigor bugun uni ruhi qurib turib tushdan o'raksin. Yurtimiz obod bo'lsin. Mana shu mustaqilligimiz bilan obod bo'lishini Allohdan so'raymiz. Hammamiz mana shu Allohga rahmatlar aytib, shukrlar aytib duo qilamiz. Allohu akbar. Katta rahmat. Abdurashqova, shu mana shu avlodlar ham sizning yoshingizga kirsin. Sizda bo'lsin. Rahmat sizga. Endi Qashqadaryomizda mana shu kurash federatsiyasining boshlig'i, jahon chempioni, bir necha bor xalqaro turnirlar g'olibi, O'zbekistonimizni bir necha bor g'olibi, to'ylarimizda doim birinchi to'g'larga olishib yurgan, elimizni hurmatiga qozongan Bahrom Avazov kelsin. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli polvonlar, hurmatli tomoshabinlar. Mana bugun ustozimiz, akamiz mana shu Abdulla bobomni xotirasiga mana shu farzandlari bir chiroyli bir kurash o'tkazib berayotgan ekan. Loyiq bularni mana shu ehsonini Xudo dargohiga qabul qilsin. Buni evaziga endi mana polvonlarimizni o'ylab qilingan narsa, yosh polvonlarimiz izimizdan kelayotgan shuncha faxriy polvonlar o'tiribdi, shularni izdoshi bo'lsin, Qashqadaryomizni obro'yini, O'zbekistonni obro'yini ko'taradigan polvonlar bo'lsin. Nasib bo'lsa mana shular ichidan jahon chempionlari, Osiyo chempionlari chiqaversin. Abdulla akam o'g'li Baxtiyorjon, sizni ham mana shunday ehsonlaringiz bilan keyin katta katta to'ylar qiling, mana shunday polvonlarga, chavandozlarga kurash ko'kar berib, sizni ham omadingizni beraversin. Rahmat. Shu O'zbekistonda Bahrom Avazov deb yigitlar ko'paysin. Rahmat sizga. Mehmonlar, hurmatli mezbonlar, hurmatli vatanimizni, xalqimizni ordog'ida bo'lgan polvonlar, mana yuqorida Abdulla polvonning xotirlab, Abdulla polvon xotirasigacha ajoyib istaklar, tilaklar, yaxshi gaplar bo'ldi. Mana shu
Abdulla Polvonda insonga yordam berishi, qo'l cho'zishi, nimaiki insonda yaxshi xislat bo'lsa, Abdulla Polvonda mavjud bo'lgan. Inson bo'lsa, ruhlari shod bo'lsa, u og'ir yetkazmagan ishlarni farzandlari, nevaralari yetkazib, u ko'rmagan yoshlarni, u ko'rmagan baxtlarni farzandlariga, nevaralariga ota etsin. Mana shu xotira turlar, tadbirlar Abdullaning xonadoniga, Abdullaga taalluqli bo'lgan xonadonlarga yaxshi kunlar bo'lib ketsin, to'ylar bo'lib ketsin. Sizlar rahmat kelganlar uchun ustozlar, hammalaringizga katta rahmat. So'z bersak so'z tugamaydi. Hammani ko'nglida, qalbida juda ham jo'shqin tilaklar bor. Shu tilaklar ijobat bo'lsin. Hammalaringizga katta rahmat. Tadbir yaxshi o'tsin. Adrash bor. Alhamdulillah. Kurashchilarimiz yaxshi gaplar bo'ldi. Hammasi xonadonning ertangi baxt saodatiga bo'lsin. Rabbana atina fiddunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar. Amin. Biz shunda kitim rasm ushlamiz. Hamma. Javob tugamadi qahramonlar. Katta rahmat. Mening kafir boshimni tabi yig'lab kelyapti. Ikkitani yig'tisa aka, menga zot kerak emas. Zot kerak emas deb kulib xursand bo'lib kelyapti. Men polvonning oxirat obatchisi. Rahmat. Mahmud polvon mana shu yurtni polvoni. Ancha yil mana shu O'zbekistonni ormonimiz uchun kurashdi. Qashqadaryo. Hozir kimyachki nasib qismatlarimiz Qashqadaryodan Shohjahon polvon. Mahmud polvon. Bugun tarix so'z eshitamiz. Qashqadaryodan Hakim polvon. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bugun Abdulla akamizni xotirasini eslab mana xotira turnir o'tkazyapti xayriya ehson berib. Bu inson juda chiroyli kurashgan. Man yigirmagan kurashgan edi. Ustozimizning oxiratlari obod bo'lsin. Mana shuni tashkillashtirganlarga, jiyanlari, og'aylari shu tashkilotchilariga Alloh xayr ajrimini bersin mana xayriya ehsonlarni. Doim xonadonida to'y bo'lsin, hammani to'yga yetkazsin mana bularga. Rahmat sizga. Rahmat. Mamaz polvondan Ergash polvon zotini berib kel, o'tirmay, o'tir. Ergash, o'tir. Ergash polvon, kurashchilar davom ettiraveradi, bakovonlar, akalar, hozir berib davrada o'rtab, bu yoqqa, bu tarafga o'tingizlar. Tovoq polvonlar, davradagi polvonlar. Hozir tovoq polvonlar kelguncha kurashasizlar, botirlar keldi. Chiqqandan keyin quchoqlashasizlar. Sizlarga 15 minut vaqt berdik, yarim soat o'tdi. Aylanish degan narsani to'xtatamiz hamma. Tovoq polvonlar kelsin. Tovoq polvonlar kelsin. Mamuz polvon, bir aylanib qani. Tartib intizom bilan kurashib yurgan palonimiz Botir palon qamashidan kechroq kelibdi. Mana talabgar bo'lsa bemalol kelaversin. Yaxshi sog'lom, yaxshi zot qo'yiladi. Keyin yana bir o'sha o'tirib turib ketmang. Iloji bo'lsa yaxtangizni ham kiyib oling. Bu ham yoshlardan chiqilib katta palonlarga bemalol tovoqqa kurashadigan palon. Bu ham Botir palon. Ha. Farqi yo'q, tejdan bo'lsa ham kelaversin ekan, ha. Xudo xolasa mana shuni kelaversin, sog'lig'i yaxshi. To'yda egalari mana biramiz. Kurashsin, faqat kurashsin deyapti. Mana bilboqqa quchoq qo'yyapti. Davrada polvonlarga kechib kelgani uchun ikkita botib bo'lmayim, kim xohlasa aytasin. Tovoq polvonlar davraga chiqib kelasizlar, aylanish degan narsani to'xtatinglar, hamma quchoqlashadi. Tovoq polvonlar davraga kel, quchoqlash. O'n davlatni chaqirgani, quchoqlashmaganini chiqarib yuborasiz. Keling. Halol. Mana tovoq polvon bosdi. Tovoq polvonlar. Davraga chiqib kelinglar. Ya quchoqlashmasa olasan zotingni. Quchoqlashsin. Men senga boshda aytdim.
4-nji tovoq bir ot nima edi buxgalter bor 4-nji tovoq chiroqchidan sarvar 500 ming ekan ikkalasiga azamatjon qaraysiz buni aylanish yo'q eshitinglar aylanish yo'q 15-20 ming qirib kurashamiz zahvatni ushlab olganda qo'yib yuborsang bossa halol zahvat ushlab turgan payt qo'yib yubormadi Bakalım açsa koyu yuvar desin koyu yuvar desin. Kıraş. Gelin ya. Asrar balon bir üstü vakti aldı. Çavuşçudan. Bir tüye, bir koçkar, $100 var. Asrar artırı. Gece vakit. O'rtalar mana shu asror polvon hozir sportni O'zbekistonni polvon. Kechagina bo'lgan Eronda Pavlo Mahmud musobaqasida 2-chi o'rinni oldi. Bir qarsak bo'lsin. Mana asror mana shu yerni farzandi asror. Javohir polvon G'uzordan mana ancha yildan beri bilamiz qancha xalqaro turnirlar, respublika chempionatlarini yutib kurashchilarning Asosiy muxlislariga boy polvon Javohir polvon. Laqabi Ponka. Ikkalasini zoti birinchi tovoq. Bir tuya, bir qo'chqor $100 bor. Omin Alloh bor. Ikkalasiga adras qo'nishim o'ytan. Ish dasturlar. Aytgan gapimiz 15-20 minut. Aynan bir kurashamiz. 15-20 minutdan keyin quchoqlashamiz. Bugun zot qolish kerak emas. Faqat bosib olib ketdi. Davradan mana shunday chiqasizlarda xohlasalaring ana yerga borib yo'lmashlab yo'lga chiqdim. Ey rahmat. Nima bo'ldi Azamat polvon? Bu Azamat polvon aytdi. Qayerga ketyapman? Nima bo'ldi? Javob polvon g'alaba qildi deya. Kurash davom etdi. Ha, anovlarga kim qarayapti-ya, ana ikkovga? Ha, baka kamerani ko'ryapti-da. Yo, ikkovga qaraysiz, o'zingizdan. Yuzlar aytadi. Ponka. Bila qo'ysa. Shu marta ukajon bu qonunni o'rtalar jo'ra polvon. Doston chiroqchi. Ha chiqadman. O'rtalar mana 2-chi tovoqda chiroqchidan Doston polvon ko'tarmadi, kasbidan jo'ra polvon chiqdi. Ikkovining zoti bir tuya 1 million $100. $100 omin Alloh bilan. Ekalanga mana bu tarafga o'tasizlar. Keling. Muzaffar, o'ting. Qani? Yo'qqa, to'xta. Yo'q,
Ortaqlar, Fazlidin polvonga talab qildi bo'lsa chiqsin. Botir qayta tovoqda olib o'tib Fazlidin polvon. Botir polvon. Bu Botir polvon. Tovoqqa. Fazlidin polvon davraga o'ynadi. Agar chiqadigan bo'lsa, chiqadi, chiqmaydi deb aytingizni beraman. Oxirida o'ynaysiz. Chiroqsiga kelyapsanmi? Mana-mana bakur. Kim kim kurashmayotgan? Kurashmasa bir. Bir soat. Halol Jalol polvonniki g'alaba. Jalol polvon rahmat sizga. Sizga ham rahmat. Katta ukajon zotingizni oldim. Kurash davom etadi. Fazliddin polvonga forma talabgor. 4-chi tovoq. 4-chi tovoq. Talabgor bo'lsa kesin. Yera Abdurasul polvon qarang. Jal polvon zotini ber. Davraga bek kerak. Nima bo'ldi? Davron. Nima bo'ldi Davron? Sardar polvon g'alaba qozondi. Fazli polvonga borma uchish to'g'ri. Kesin. Fazli bilan kurashadiganlar. Kel kul. Ey rahmat. Nima bo'ldi? Rahmat, shohjo. Kuchoqlashmasa bunikini berasiz. Zotini. Bu O'zbekiston qonunni quchoqlashmasa bunikni berasiz aka. Fazliddin polvon nishondan Anvari Ozod polvon chiroqchidan ikkalasini 300 bir ot qancha bo'ladi pul? Ikkalasiga qaraydi. Davronjon. Ukajon. Ustingda nima turibdi? Xudo bilan xalqni o'rtasida polvon turibdi. Sen nima deding? Halol. Bo'ldi, halol degan bo'lsa shunday. O'tinglar bu yoqqa. Bu tarafga o'tasizlar Fazl. Davronni o'tkazing. Ey, o'rta Yeral polvon. Ey, endi Yeral polvonga bu yerda O'zbekiston ichki o'rni o'rgatib. Quchoqlashmasa berasiz buni zotini. To'yda egasi aytdi aka dedi, bering dedi. G'ayrat qilingizlar. Otini olib keling, kimniki? Jalol polvonnikimi? Jalol polvonning oti. Jalol polvonga bir qarsak bo'lsin og'ajon. Shunday to'ylar qiling, yaxshi kunlar o'qing, borib xizmat qilaylik. Katta rahmat Jalolga. O'rtalar kurashda kimdir yiqiladi. U yiqilgan na degani kurash tashlab ketdi degani emas. Erta kurash bor, ertadan keyin kurash. Aytadi.
Hey, İran ekanı oldu ya, benim masalımda kim eder? Menden ziyop bekavlu oldu. Hayrettin de. Ak tamam geldi Ozor'dan. Dostan va jura polvonlar. Aktamdagi ikkita Botirbek kelinglar. Botir polvon, ikkita Botir polvon. Sherob polvon darachi kelin bir qarsak bo'lsin. Sherob, aktam o'tir. Botir yekadi Botiram bu yerda. Sherob polvon davraga bir chiqib keling. Ekki Botir kel. Mana yerga o'tir. Aktam bilan qaysini olishasan? Ha? Bo'ldi. Aktam Botir. Ikkalasi. Yozing. Yurtdoshlar, Botir polvon qamashdan Aktam polvon chiqib kelgani uchun ikkalasini 1 million so'm zopor. Omin Alloh barakot. Ey bir qarsak bo'lsin, mana Sherob polvon keldi. Ortalar Sherob polvon mana to'yda og'irsiga yetib kelyapman aka bir mana shu kelib og'anlarni bir ko'rib Irgash aka ta'riflay deb keldi. Irgash aka o'z ko'ngidan chiqaryapti zotni berasi. Sherob polvonni Azamat polvonni jiyan nomidan 100 dollar sizga aka. Shukr. Qolganini sungurib qo'y. Botirga ham bir narsa qilingizlar. Qolgan tovuqlarni ko'ramiz. Omin avlodga nasib to'ylanamiz. Ikkalasiga. Qolgan tovuqlar g'ayrat qilingizlar. Har doim mana aytib o'tarlaring Sherali oladi. Narsa mana Sherali sizga o'zlaringa qo'ydik. Bosib olinglar. Ey rahmat, qo'yib yuboringlar. Endi shu zahvat tuzish degan narsani og'aylar to'xtatdinglar agar. Uyga tuyo boraman, ota boraman deganlar. Zahvat degan to'xtatinglar zahvat tuzish. Zahvat tuzish man bosib bo'lmaydi. Aylanish deb to'xtatinglar. Aylanish debdi payz polvon, to'g'ri. Aylanish to'xtatsin. 15 minut 20 minut kurashaylik. Yerana aka nima bo'ldi? Olib keling. Rahmat ekovga. Jahon, Shohjahon kel ekovim, ekovim kel. Rahmat. Kel. Jo'ra bilan bars bir to'xtatdi. Jo'ra bilan bars. Bu tarafga o'tinglar ekovim. Bu tarafga o'tinglar. Katta rahmat.
Oldu bunu zotu. Birleşmeyen için Şahcahan Pervan'da zotu birler. Şahcahan'da kalı zotu. Vot bir bak. Gel. Vot yine. Vot. Baka oğlu. Bek vot ne götü. Muzaffer vot. Vot. Yıkağını kuraştı. Aka. Kuçağlaştı. Boşu da aittim mi sen evk hocam hakim. Oldu birin. Şahcahan'da zotunu birin. Vot. Vot bak. Gut. Kutunda başıda boya ayıp geldiğinde ben seni oluşturmazdım. Gelinler bir arada. Canım gelin. Hadi. Kucaklaştırıp, iki mertte, üç mertte kucaklaştırıp, boş olmasa ondan ki nasıl kılalım? Asrar Paluan, Cevahir Paluan. Ne mi oldu? O seyirken boyu yıkayın kucaklaştırıp, tüyye komaz. Yıkayın kucaklaştırıp. Yıkayın hem otene rahmet. Ola digen, oluşa diyen payetin. Kucaklaştı, çıraylı kılıp. Blok koymaydı ki. Ha, blok koymaydı. Kallarını yerine tıkmaydı. Üçlattı, kucaklaştı. Onu alayım diye versin. Dostum bunu sonra, polvo yıkayımı zot gerek mi? Taşkarıya çıkma yok kurasını. Bu kadar yıkayımı. Ortalar bana şu çıkar etken kanunlarımızda amal kıyıkken şu polvonlarımızda rahmet. Şu polvonlarımızda katlanamaz bir kapta götür. Hammasın bana şu bugün bunu etken bu sek hammasın kıldı. Rahmet. Lekin bu kureşen polvonlar sizler için. Zat sizler için böyle yaptı. Sizler de böyle yaptı. Böyle. Ve rahmet. Otasıya rahmet. Bir kapsak bozun şahcağın polvonlar. Rahmet. Halk bazakut tamasha kısın deyip zottuğu ya. Rahmet hocam. Hop bata yer aleke rahmet dünya türünün çöpülü. Akten bilen botur. Devreye çıkıp gelinler. Çakırın çakırın da oluştur orayı. Ne şahı çakır. Botur bile oluşsa mı kamaşı botur bile. Kamaşı botur. Kamaşı botur pol var. Devreye çıkıp gelin. Böyle kureş, kureşmegan bulsu botur. Dora ki. Kattası, batır, kattası. Ki batır bu. Ha? Ya bu polun da ana ol. Bu batır polunun oluşa ben desin oluşturur. Ya oluşa ne oluşa değil. Onun için. Oluş gitsin iki. Gel. İzle, izle. Ey rahmet. Hurtalar. Bunda Şahı Cahan. Yendi rahmet. Rahmet sinye. Katta polvanga bir ağız gap o'zi ortiqcha. Shohjon polvon Jizzaxdan, Botir polvon Qamashidan, Qashqadaryodan. Yekoni ham 1 million so'm pul bor. Alloh bor. Xudo qolingiz. Ey rahmat, zotingni oldim Shohjon. Zotingni oldim. Voy Asror. Voy yekoni do'y. Jo'q, kuchalashini kuch olajon. Ona dinle versin yıkıyorum. Ben bugün ödülemez. Yırtta kuruşayım sen. Kuruşka macbur duvar ya biz de etkendik bu mesela. Kuşaklaştın. Asrör yıkıyorum. Kuşaklaştırın. Yaşam bu. Asrör kuraş. Homansın şu zor. Kuşaklaştın. Uşla uşla. Uşla uşla bu gel. Uşlamasın ki Naci mi? Verim yorum anı. Uşlamasın ki. Tek olsun bana şu iki tepeli onunla ya. Tek getirin olsun ki Yaşam bu. Tek getirin olsun. Ortalar bana birinci tavuk polonları. Adres Yaşam bu. Yerine ki yıkayımız hep karayızlar. Yıkayı yap. Huda kuvvet versin. O Pazlı baba. Gelinler rahmet Pazlı. Eş Pazlı'ya bir kasa kutsu keçer. 20 yıl oldum bir işte o konuşkanını gördüm şu Pazlı. Yola kaydalın. Aktam geldin mi? Otur. Gel o kızım. Aktam gel bir tarafa. Bir yakın gel. Aktam. Benim. Ya hazır. Yiçiler maçlar. Gel. Ortalar.
Aktan polvon huzurda, Botir polvon qamashida. Yekoyini 1 million so'm zoti bor. Polvon endi oxirlar bilan keling. Qaraysiz. Hala chiroyli qilib 15 minut aktam ikovindiki gap shu aylanish yo'q kurashamiz 15 minut 20 minutda bo'lish olmasak kuch olishamiz Xudo ikovini qonimiz bakol bo'lib qarang Yerali aka o'zingiz ham qarang endi birinchi to'p polvonni kichkina polvon emasda Şunun için yetki çıkarış gereksinler diye. Ey rahmat! Ortalar, ilk oyun kucağına aşıp, boş işsen zot bir an. Bu nasıl kucak? İlk oyunum, polvansan, bileme polvandı, kandı. 100 bin 200 bin sumu pul. Bana şu sınar bu ay içinde pulu yaptı. Yeni bir akar enerjisi yoş bulamaz ki. İlkan yeni bir mertte kucağını seyretken gibi. Ey rahmat, Xudoy ikovini qolingiz. Halol. Halol, halol, halol. Javohir polvon g'alaba qildi. Katta rahmat. Asrojon, senga ham katta rahmat. Zotini olib chiqasizlar. Tonka bosdi. Qovoqlar, g'ayrat qildi Fazl polvon. Huzordan Aktan polvon. Jahon Aylanış to'xtadi. Qamashidan kichkina botir. Botir polvon bilan zoti 1 million so'm. Shohjahon. Botir polvonni zotini tuyasini olib. Shohjahon polvonni zotini olib kelasiz. Botirjon kel. Jahon menimcha dam olib, jahon bilan o'natdilaringa. Shohjahon bilan 2 minut mayli nafasini bosib. Shohjahon polvon 3 minut sizga ruxsat. Bemalol 3 minut dam oling. To'g'ri pichoqlashdi boshqa bo'ldi. Uch tarafga kurashdi. Shu o'rtaga kurashtirasiz bo'lsa ish bo'ldi. Polvonlar g'ayrat qilamiz. O'rtaga kurashadi. Tuyani olib keling. Polvon qarang, Bakovil, xalt ustiga chiqib ketmasin, polvon. Ey rahmat, qo'ying varaqdam jon, aktam qiroligini bersin ikalangiga. Tuyani olib kiringlar, tuyani. Irgash polvonni Abdulakalar jiyani ekan. Oxiriga men ham shu tog'amni mana shunday bir qani ehson kuniga bir kurashayin deb xizmat qildi. Mayli ukajon kurashsang, bitta chiroyli nima zot qo'yamiz. Bir million so'm. 100 dollar mı? Irgash. 100 dollar pul var. Aslidan Qamashdan Sardor. Ikkalasiga javobjon. Kel, Xo'jaka qarang. O'zingiz qarang. Raskariga berasiz, to'g'ri jiyani boshqa deb o'tirmaysizlar. Ey rahmat, bir qarsak bo'lsin. Javohir polvonman. Endi to'g'ri quchoqlashtirsam, bir qo'l berasanda ko'p qo'l. Rahmat. 20 minutdan ko'p bo'ldi. Katta rahmat ekoniya. Bir qo'l kurashadi, bir qo'ldan keyin quchoqlashtiring ekoniya. Akaning nomidan bir tabriklab o'zingizni kirasiz. Mana birinchi to'liq siz nomingizdan qo'yildimi?
Kampan birga yoshlikdan birga o'sib, ko'p yaxshi ishni ham, yomon ishni ham birga qilgan. Yomonchilikmi? Endi yigit kishi erkak kishi qiladi. Shuning uchun akamga rahmat, mana bosh bo'lib turibsiz. Bugun birinchi tovoqni o'zlardan javob qilib oldi, javob qilib siz tabriklaymiz. Xudo xolisa nasib qilsin, shunda to'ylar bering, to'ylaringizga borib xizmat qilish, shu polvon jannatga borib ko'rish nasib qilsin. Nasib qilsa dunyo turguncha turing, bu boshlang'ich tovoq. Bundan keyin respublikada boshqa joyda faqat birinchi tovoqqa shunday kurash nasib qilsin. Omin, Alloh akbar. Xudo taolo kuch quvvat bersin. Shohjahon doraga kelasiz. Kuchalashdi dora. Bo'ldi. Davradagilar g'ayrat qilasiz. Nima bo'ldi, Davra? Yes. Davra vaqt menimcha da ismi ya, polvondi. 1 2 3 ketdi. Kurash. Pazli bobo g'ayrat qiling. Mana lo'nglar. Ey rahmat. Shohjahon polvon g'alaba qildi. Ye. Shohjahon bosdi. Kimda kim sanovatsiya qiladi desa Surxon sportni ko'rsin. Ustod. Rahmat. Shoh endi ukajon kel. Ko'r bir qara, bir qara o'zing. Shohjahon ikkita olishtirding. Rahmat. Katta rahmat Sardor. Hammasiga rahmat. Bo'ldi, rahmat. Kurashni qolgan davom ettiramiz. Kurashni davom ettiringiz. Qolgan kurash davom etadi. Talabalar ertadan keyin ertangi chiqishlarga chiroqchiga kurashga boradi. Aktam qani seni? Botir. O'tdi. Aktam bilan. Aktam bilan Botir mana o'rtaga kelgin. Mana bu o'rtaga. O'rtalar. Mana shu halol toza odamning to'yi ham, ishi ham, obxosi ham Xudoning tili shunday bo'ladi-da. Mana bugun mana shu akamiz Xudo rahmatliga ihsoni shunday chiroyli boya bir odam aytdi. Ham kichkina bo'lsa ham tikka turib halol kurashgan odamit dedi. Halol bugun kurashib olyapti. Ertaga Qalqana qishlog'iga soat 10 da katta kurash, hammani ehson kurashi hamma o'tsin deyapti mana polvonlarimiz. Ertaga hamma bugun kim or qilgan bo'lsa, chora yerda borib o'rtalab qilib olishadi. Chora bilan do'stlar, yekoni zotni olib ketdi bo'lishibdi. Bosib olinglar. Qushalashdi, qushalashdi, davron tez. 50 ga kirdi pazildi. Hali ham olishyapti. Otasiga rahmat. To'xta, to'xta, kamini berma. Birinchi chempionatda 100 kilodan keyin 70 ga chiqqanini ko'rganmisiz? Endi olishmagan bo'lsang men nima qilayin? Ertadan beri olishtirib yotibmiz-ku. Pazli polvon g'ayrat qiling. Aktam bilan ikkalasi olishdi. Aktam Botir o'rtaga o'tdi. Muzaffar Jo'ra bilan ikkalasini ham olishtiring dostonni. Kurashtiring. Agar uni bo'lsa quchoqlashtiring. Agar tuyadan tuyamoq zotni tur Botir Botir qo'yib yubor. Qo'yib yuboringlar. O'tinglar. Ha,
Muzaffar, agar o'zingizni quchoqla. Zot olib ketgisi kelyaptimi sen qani quchoqla. Bel bog'la. Bo'ldi yiqo. Quchoqla. Bulak nechiya bo'ldi? Qazi bilan o'rtoqlar. Nima? Polvon yekalasiga ham rahmat. Kelinglar. Endi rahmat hammaga. Men senga ukajon olish deb qo'shib o'tiribman. Men dona deb beraman. Aktib olish, aylanma. Bo'l beraveraman. Aylanma, bo'ldi, to'xtat aylandi. Bo'ldi, qaysi bakon nima narsa qilsa qiladi endi shu. Aylanish degan narsa to'xtat, natijaga boraylik qani. Bu yerga zotni qo'yayotgan bo'lsa qo'yib. Yana shunday safarda qiyom bo'lganda yotsa bo'lsa halol. Zahmat bo'lgan. Hurmatli shunday bo'lganmi? Boqurasan. Hali ke? Şey, işlene, işlene rey. İşlene palvola, işlene kuraş. İşlene. Şimdi bu hadi. Kuraş dedi ki. Dilgeç palvola, ayetin gıda koyayım ya, kalktın bula, kalktın. Kuraş, kurduraş, kalktın. Hay. Er rahmat qo'yib ol. Hayrat qilma o'rta, o'rtaga to'g'ri o'rta bo'lsin. Yekovga ham xudo iqboling bersin. Olish, olish edi. Yaxshi kirishyapti. Aylanish yo'q, aylanish yo'q, to'xtatmaydi. O'rtoqlar, polvonlarimizga ham rahmat, tomoshabinlarga ham rahmat, hammalaringizga rahmat. Omin. Qurontala akamizni ruhiga shod qilsin. Xonadonda to'ylar, yaxshi kunlar bo'lsin. Mana shu yerda o'tirgan yigitlarga ham hammasiga Qurontala shunday yaxshi kunlar, to'ylar nasib qilsin. Nasib bo'lsa akamizni Xo'ramat akamizni farzandlari, nevralari bulardan ham zo'r Olimpiada chempionlari, jahon chempionlari chiqsin, shu xonadonda faqat to'ylarga yaxshi kunlarga hammalaringizga rahmat, Alloh akbar. Katta rahmat. Rahmat. To'yimiz ham tugadi.